Sizning sevish uslubingiz qanday? Har bir insonni boricha qabul qilish, uni shaxsiy hududlarini hurmat qilish, hissiyot va fikrlarga ega ekanligini qabul qilish, agar uni fikriga qo'shilmasam, bu tabiiy holat ekanligini qabul qilish. Omonillo Madayev ustozim juda ham yaxshi bir narsani o'rgatganlar. Ya'ni dunyodagi har bir fikr yashashga haqli, lekin ularning hammasi ham haqiqat emas va yana hammasini ham qabul qilishing shart emas. Shuning uchun men munosabat o'rnatayotganimda, sevgi berayotganimda mana shu narsani unutmayman. Har bir insonning shaxsiy hududini hurmat qilaman, kirib ketmaslikka harakat qilaman. O'zimning ham shaxsiy hududlarimni himoya qila bilaman. Uni ham kirib ketmaslikka signal chala olaman. Shartsizlik, boricha qabul qilish, samimiyat, foydalanmaslik kabi bir qancha qadriyatlarga amal qilaman.